Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Akalar, bugun biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida bundaqa naq bo'g'oz elita katta soliqlarni zo'r joyiga yetib kelganmiz va arzon o'ta katta variantiga yetib kelganmiz. Akalar, xudo xohlasa sizlar bittadan laykni bosib, qo'llab quvvatlab tursalar, mana bunaqa yirik soliqlarni qo'zin narxida qo'yib beraman deyotgan o'sha arzonchi bolani qo'y fermalar ekanmiz. Sizlar oxirigacha ko'rib turing, laykni bosib, kommentariyada otangga rahmat. Haqiqatdan qo'yda suyaklik zo'rlarini chiqaryapsan, arzon ekan deb turibsizlar. Akalar, xudo xohlasa biz video syomkalarimizni boshladik. Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'idan yo'masam biz video syomkalarimizni boshladik. Sifati udorlardan so'ragan akalarimizga maksimal darajada tarqatib qo'ying. Yo'masam o'sha arzonchi boladan chiroyli qilib bor ma'lumotni berishga harakat qilamiz. Sizlar oxirigacha ko'rib turing, bugun bir 5-6 partiya qo'ylarni zo'rlardan va legenda variantlardan chiqarib berishga harakat qilaveramiz. Yo'masam o'sha arzonchi bolani o'zlari. Ey, arzonchi bola. Keling. Bormisiz? Qo'ylar bor, obunachilarimizga kattaga rahmat. Video ham yondi, qo'y ham arzon bo'ldi, sotilishi ham zo'r bo'ldi. Bundan buyog'i bu undan ham arzonlari. Dangal arzon bo'ladi. Haqiqiy arzon bo'ladi. Qo'ylar u yengil to'xlon narxida chiqarib beramiz Jon qo'ylar. Sog' bo'lsin. To'sib keling, qochib ketib qolyapti. Akalar, yo'masam o'sha arzonchi boladan xudo xohlasa so'ragan akalarimizga yetib kelgan joyi. Sizlar oxirigacha ko'rib turing, elita bo'g'oz soliqni zo'rlaridan bugun o'tgan safaringga o'xshab kanalda boru o'ta arzon bo'ladi deyaptilar. Arzonchi degan nomni men bekorga yopmanmi deyaptilar. Xudo xohlasa. O, Bo'lmaganda katta qo'ylarni ichida. Bir dona ishagi bor. Hop. 6 ta 8 tish. Tishi yosh. Zo'r, ha. Yosh variantlarda akalar. Buni qarang, bo'g'ozligi ham bilingan variantlardan so'ragan akalarimizga maksimalni darajada tarqatib qo'ying, qo'ydi qarang. Suyagi ham yirik-yirik variantdan so'radingizmi? Mana aka sizga aytilgan yirik-yirik soliqni legenda variantlari. Lekin o'tgan safargilarda yirik ekan bular. Haqiqatdan akalar yirik. Ha. Yorib beraman. Bo'ldi, otangga rahmat deyishadi. Voy arzonchi bola. Eshitdim. Otangga rahmat, gap yo'q. Hamma kommentariylarni o'qib maza qilib beryapman. Obunachilarimizga ham rahmat. Hammasini ko'rib, laykni bor, shunaqa bosyapsizlar, sizlarga rahmat. Zo'r chiqyapti videomiz ham. Shular sababchi bo'lib, bitta odam qabul bo'lib, bitta odam xudo xohlasa ishi bityapti. Chiroyli bo'lyapti, narxi sinadi hamma qo'ylar. Nonni katta ishlasangiz ham katta katta gapirmang lekin. Ey, Qo'yimni suyak katta ekan, pulonda qilib, unaqa gap yo'q. Laviz Arzon gapni chiqsin, og'zingizdan javob chiqqan beradi. gapga javob Hammasiga. berasiz. To'g'ri Ey, qo'ylar, qo'chqor sovliq hammasidan bir cho'tka bo'ladi YouTube bor. Maza qilib boqishadi xudo xohlasa. Hoji aka laykni bosib qo'ying, narxni Joningiz ko'rib sog' maza bo'lsin qilaverasiz. Akalar, mana uni qarang. Haqiqatdan legendarni variantlardan sifati zo'rida. Nechta bayda birinchi partiyaga? 15 dona birinchi 15 dona, lekin hammasini akalar suyagiga bitta e'tibor bering. Suyagi yirik-yirik katta qo'ylar ekan, lekin buni qarang. Hammasi o'zi Optim odam maza qilaveradi aslida. Optimiga. 15 tani bitta yerga chuda degan odam maza qilaveradi qo'y. Optimi haqiqatdan akalar o'zimda qarang. O'zi bir anaqa ekan, o'zi bir yerda bitta chopon yurgan shekilli bular. Tagini ko'rsatdim. Mana akalar, Xudo xohlasa ushlab, 100% bo'g'oz mana bor, aka, bitta tagi bitta bilinib, shifo mana bo'lmasa- hamma yog'i bilinib, haligi men bo'ylim bunday elini tashlab qolgan soliqlar lekin akalar kichkina emas. Bachkana qo'ylar emas lekin akalar haqiqatdan suyagi yirik variantdan so'radingizmi? Mana aka sizga aytilgan haqiqatdan legendarni variantlardan. Hozir hali qachon yetib keldi bular? Yeb ichishi sog'ligi. Kecha kechikdan keldi, yeb ichadi mana ko'ryapsiz. Ko'rdingiz. Qorni вообще och edi. Qorni to'qlandi, xudo xohlasa bir hafta sinab olishaveradi yana bemalol. Xotirjam. Ha, bemalol. Bemalol akalar. Bir hafta xotirjam sinab ko'rib olaverasiz. Bitta bo'ylarni o'lchaganmiz, zo'r ish bular metr yo'qmidi? Metr bo'lgan bitta. Kelsin, tepa hali ko'rib olishyapti. Azizam. Bo'ylar nechiga berasiz? Bo'ylar, bo'ylar 80 plyusga 85 lar ham bor shekilli. Mana ular ham aka, mana shular 85 ga ham. Mana 10 narx chekka. Uni qarang, yirik katta soliqlar aka, mana shular bunday e'tibor bering o'zingiz ham. Videoda qanaqa ko'ringan bilmadim, lekin katta qo'ylar ekan haqiqatdan. Mana uni qarang, sifatini. Voy arzonchi bola, eshitding, videoni cho'zmaylik. 15 ta hali bir joyda olishadi. 15 ta bir joyga. To'sing, to'sing, to'sing. Nechi 3 pulda? million 700 mingdan xayrni ham qilib beraman, ketaveradi. Boshqa narsa yo'q. 3,5dan berasiz. Ey. Kamdan. Danga sotdingizmi tamom. 36 dan telefon qilib 15 dan jo'nat. O'tgan safar 35,5 dan qo'ydingiz, to'g'rimi? Ha. Ha. Sal farqi bor ular. To'g'ri, farqi bor. Endi o'shandan o'tib beravering, 3,5 milliondan qilib beravering mana shular optimiga. Azamjon 36 dan telefon qilsa yengil xayrni qilib beraman. Qancha xayr qiladi? Mana shu yerda xayr qilasiz, tamom. 25 ming. 25 yarashadimi? Arzonchi bola arzon siz maqtang. Unaqa mekin chikini yo'q, ulardan xudo xohlasa baland. Kelib ko'rib olsa ham bo'laveradi. 3 million 550 mingdan optim odamga beraman. Bitta ikkita olsa qo'shiladi. Kelishiladi. Ha. Bir 10 ta odamga ham qo'shiladi. Nimaki hamma Bir baraka. Akalar. 3550 mingdan ketdi. 3 million 550 mingdan оптом iga ketdi. Доставка sichi? Доставка si vodiy bo'ylab бесплатный. Andijon, Farg'ona, Qo'qon ketaveradi. Deyilgandan keyin доставка бесплатный. Videoni oxirigacha ko'rib turishsin. Qarangda, Samarqand, boshqa yer, Rossiya, Moskva qaydan bo'lsa ham ko'rishyapti. Hammalarga rahmat, telefon qilishyapti. Agar mabodo biz telefonimizga tusha olmasa, Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor. Bor, yozishaveradi. Yozishsin, ha, endi qiynalib, rost telefon ko'p kelyapti. Bo'ldi, gap aka, yo'masam keyingi partiyalar oxirigacha ko'rib turishsin. Oxirigacha ko'rishsin, narxlar sinaveradi. Bo'ldi, gap akalar, yo'masam keyingi partiyalar tamom, shoshiling. Yo'masam ikkinchi partiyamizga liniyasi bor Arashanda zo'ridan bo'lsa olib boqmoqchiman, Azizamjon. O'sha arzonchi boladan zo'ridan bo'lsin degan akalarimizga zo'ri mana aka qo'ydi. Quloqlari uzun-uzun yirik partiyalar yetib keldi. O'sha 4 ta 5 ta olamiz degan akalarimizga удар laridan zotga ko'paytiramiz deb yurgan akalarimizga maksimalni darajada videoni tarqatib qo'ying aka. Keyin sizga rahmatni aytaman. Mana undaqa tozalarini olib boqmoqchi bo'lgan akalarimizga maksimalni darajada tarqatib qo'ying. Yo'masam arzonchi boladan chiroyli qilib ma'lumotlar berishsin. Nechta arzonchi bola bular? 4 dona, 4 ta u ham sog'liq, azizam. Hamma zotga qo'chqor qo'shishga tayyor. Qo'shar, tayyor. Akalar, Monolarni mana. Hozir mana shu oy ichi qochaveradi. Monolar noyabrda oxirlari Qochadi. Mana. Реально bo'lsa. Yeb ichishini qarang. Mashalloh. Ey. Sifati zo'r ekan arzonchi bola. Ham zo'r, puli ham arzon. Noyoblarni qayerdan topib kelaverasiz, ey? Chiqaryapti. Shunaqa yengillik xalqimizga chiqaryapti, narxi bor-u, o'ta bomba. Bir xil chiqaryapti. Aniq arzon bo'ladi. Unaqa emas. Biz Joningiz sog' bo'lsin akalar. 3 million 800 ming pastida bu dollarli qo'ylar. Mana necha oylik bo'lishi mumkin mana shular? 7-8 oylik bo'ladi. Yeb ichishi sog'ligi удар. Mana. Hatto hamma qo'ydi. Mendan Xotirjam, garantiya berasiz, ey. 7 kun sinab olishadi. Yeb ichishiga, ag'i Xudodan Eshittiring, og'zidan chiqqan gapga javob bersa Javob ko'paytyapman beriladi. Lekin ishonavering. Har doim Arzonchi javob bola deb sizni berib bekorga aytmayman men Men sizni. obunachilarimizga rahmat aytdim, bekorga emas. Videoni ko'rib laykni bosishyapti. Narx sinov. Joningiz sog' bo'lsin aka, mana ey. Qo'ydi legenda variantlari. Akalar, mana shunaqasidan olib boqing. Qo'yingiz bormi deganda mana unda qani aytasiz, ha bor deb. Narxi buni, ey arzonchi bola. 3 million 700 mingdan bir joyga bo'lsa ketaveradi. 3,5 milliondan berasiz. U dollar polvon. Haligi mayda juda emas. 3,5 milliondan yengil, tamom. 26 da yengil ketadi. Bir 36 dan deng. 36 dan bir Eshitib turing. Qo'rg'on yerim yo'q, boshqa narsa yo'q. 3 million 600 mingdan bir joyga ketaveradi. Eshitib turing, Endi 100 ming. 3,5 demang. Yengil 3,5 million Yengil доставка qo'yib qilib olib berasiz, beryapman. tamom. Obunachilarimiz xursand bo'lsin. 50 mingdan qo'shib berish. Yo'q, 3,5 million so'mdan gap qo'shmang, tamom. Telefon qilishadi menga jo'nat deyishadi, tamom. Hamma yoqda kami shirin. Ha, barbar aka, akalar, mana 3,5 million so'mdan доставка si bepul yetkazib berasiz. Bemalol o'ylashmasin доставка, umuman o'ylashmasin. Telefon qilishsa bas. To'rtta qo'ydi, chiqar desin bo'ldi. 3 million 500 dan, 3 million 500 ming so'mdan 3 million 500 yetkazib berasiz. Kerak oldi, доставка si ichida bozorga. Barbar aka, mana shunaqa qo'yiladi zo'ri. Yo'masam keyingi partiyalar tamom, shoshiling. Aka, yo'masam 3-partiyamizga toza elita qo'chqor qo'zi bo'lsin. Menga 4 dona zo'ridan bo'lsin degan akalarimizga toza elita variantlardan yetib keldi. Akalar, tozasini boqmoqchimidingiz? Quloqboshlar uzun uzunidan boqmoqchimidingiz? Mana akalar, qo'zini sifatiga bitta e'tibor bering. Sifatiga, dumbalariga bitta e'tibor bering. Tikka dumba, ey. Qo'yib boqsangiz, maynaqasini olib boqing. Zo'ridan olib boqing. Bir kishi bormi deganda akalar, mana maynaqasini bor deb ayting. Og'zingizni to'ldirib, qo'chqor katta sifatli qo'chqorim bor deb maynaqasini aytadi aka. Mana. Ey! Qo'chqorim arzonchi bola bu. Bu yiltiroqlardan kelgan. Yiltiriqlardan ha, ey. Toza hisori yiltiroqlardan. Bugun- Narxlari o'ta arzon. Nima deydi? Videoni ko'rgan obunachilarimiz bir maza qilib ko'rish ekan, xudo xolasa. Obunachilar xudo xohlasa laykni bosib, kommentariyaga so'z agar so'z yozishdan sal qiynalsalar. Hoji aka. Stiker bo'lsa ham tashlab Hoji aka, laykni hali ham bosmagan bo'lsangiz, tirs deb bosib qo'yishsin. Hoji aka, Narxini uradi. Narxi bacha qolib ketaveradi. Ey, portlab ketadi. Laviz laviz. Laviz. O'ylanmasdan. Boru, qo'ylar ham talabga javob beradi. Bo'ldi, gal. Aka, ey, hozir to'ldirib gapiryapmizmi? Mana qo'ylar yeb ichishi удар sog'lom. O'zi qo'chqorlik ham bo'lib qolgan dedi-yu. Uni qarang, to'shlariga e'tibor bering, mana. Zo'ridan boqing, sifati zo'ridan. Necha oylik arzonchi bola bular? Bular 6 oy ag'bar. 6 oy ag'bag'ida qo'chqor qo'zi, lekin sifati zo'r ekan. Bo'ladigan gap shunday narx aytingki, obunachilarimiz maza qilishsin. Tortishmaysiz ammo. Dangal ayting, tamom. Obunachilarga ham juda xushyoqadan narx aytdi. 3 million 300 mingdan bir joyga bo'lsa 4 ta chiroyli qilib jo'natib beraman. 3 million 200 dan. Endi. Ey. Yaxshi, o'zingiz 3 million 200 ming so'mdan yengil, chiroyli bo'ladi. Og'a obunachilarimiz maza qilib boqishsin. Dastlabki anaqa qilib olib berasiz. Telefon qilsin. Hop. Xayrini hammasini qilib bergan. Yo'q, eshitib, mana shu yerda 3 million 200 ming so'mdan. Tamom. Jo'nat 3 million 200 dan deysin. Barbar aka. Eh, obunachilar. Bittadan shu mehnatimizga like bosib qo'ying. Dastlabkasi qayergacha? Qo'ylar aziz, dastlabkasi vodiy bo'ylab. Bo'ldi, gap. Telefon qilishsin. Ish bitadi. Xudo xohlasa ish bitadi. Bemalol aloqa chiqing, yo bo'lmasam keyingi partiyalar akalar, tamom. Mana o'sha yirik soliqdan bo'lsin u tozasidan bo'lsin, quloqlari uzun-uzun zo'ridan bormi degan akalarimizga mana aka sizga aytilgan qo'zini legenda variant. Qo'ydi turuviga bittadan baho bering. Birinchi marta yeyishi. Mana quloqlarga bittadan like bosib qo'ying aka, mana. Quloqlarigini qarang, ey, yaltir variantidan so'radingizmi? Mana qo'ydi dumbalari tikka-tikkalik, ayri dumba deydi, mana qarang, mana yurak dumbadan akalar, buni qarang. Buni go'ng hali nima bir joyda turganligi uchun ishlar berilmadi, taralmadi akalar, lekin sifati zo'r, lekin sifatini qarang. Azamjon, videoni oxirigacha ko'rgan odam maza qilaveradi. Xudo xohlasa. Qo'y olaman deb video ko'ryapti turgan odam hammaga qo'y yetadi, xudo xohlasa. Qo'ylar narxi o'ta arzon. Arzon bo'ladi. Buni qarang, egiz tumanlari bor, hammasi. Mana mana shu bilan, mana ekazak dedingizmi? Mana shu ikkalasini dedingiz, mana akalar. Mana shu ikkalasi ekazakchi variantidan. Bular ham endi tug'sa xudo xohlasa Uchovini olib tashlash oson. maza qilishadi. Narxi arzon. Uchovini olib. Endi biz xolis aytib ketyapmiz, mana shu ikkalasi egiz deganingizga aytib ketyapmiz. Mana aka. O'zi Buni birga qarang. yuradi ham, ajralmaydi ham umuman. Umuman borgan odam ham xudo xohlasa bir maza qilib boqishadi. Qaysi bir obunachilarimiz olishsa ham. Necha oylik mana shular arzonchi bola? Bular 6 oy bag'ida endi. 6 oy bag'ida. Yeb ichishi sog'ligi zo'r. Bir hafta hammasiga 7 kun bemalol boshqa. Narxini ayting. Narxi- Yorib yuboradigan qilib ayting obunachilarimiz. 3 milliondan o'tib beramiz. Qanchadan o'tasiz? Endi bo'ladan bo'ladan. Mana shu yerda o'ting, tamom. Maza qilishsin Boshqa obunachilar. haligisi yo'q, 29 dan qilib beraman. Uchovini 28 dan berasiz, 200 dan o'tasiz obunachilarimiz. Gapimni tugatmayapman hozir. Keyin. Narx. E, Turovmanchi. 28 dan tamom. 29 dan uchov bir joyga. 29 emas. Aytganingizga olishmaydi, o'ting tamom bo'pti. Telefon qilsa xayrda. Mana shu yerda o'taverin, choy. Dangallangan march bilan o'ting mana shu yerda. Yo'q, Bobur haligi nima deydi? Arzonchi bola deb siz ko'p-ko'p aytyapman. 50 ming o'tib beraman. Qanchadan bo'ladi? Oldim deysa, 2 million 850 ming bir joyga. Barbar aka, mana yo'masam shoshilavering. Dastlabkalarichi? Dastlabkasi o'ta besplat. Bo'y besplatni 24 soat bemalol aloqadasiz. Bo'ldi, gap yo'q. Bemalol telefon qilishaveradi. Bo'ldi, gap yo'q aka, yo'masam keyingi partiyalar. Tamom, shoshiling. Qo'zini ikkazakchi variantlardan so'radingizmi? Mana akalar ikkazakchini zo'rlari va sifatliklari. Quloqboshlari uzun-uzun toza hisorisidan so'ragan obunachilarimizga yetib keldi. Obunachilarimiz voy, mana shunaqalardan so'rashgan puli yengil. Puli o'ta yengil. Keyin mana 12 ming ekazakchi. Mana shu ikkalasi ikkazak. Mana akalar, mana shu ikkalasi ikkazak. Emas, puli bor, qo'y qilaman. Yoshligidan tarbiyalamayman deganlar uchun haqiqiy gisorda tikka dumbalardan kelgan. Buni qarang, tikka dumba gisor. Bitta sal kichikroq bor ekan akalar shunisi, lekin unisini ham qarang, qulog'i uzun-uzun. Lekin voy arzonchi bo'ladi. Bundaqa noyoblarni siz qayerdan topib kelaverasiz? Men shunisiga hayron bo'ldim. Qarang, obunachilarimiz voy. Harakat qilyapmiz. Bozorga borib qiynalishmasin. Kimga qanaqa qo'y kerak bo'lsa qo'ya olamiz Azamjon. Shuni obuna bo'lib, podpiskani bossin. To'p beramiz qo'limizga kelganicha. 4 dona. 4 dan bular. 4 dona, hammasi Yeb ichishi sog'ligi sovuq. zo'r. 4 dona Ko'payadi. sog'liq. Yeb ichishi sog'ligi zo'r. Bemalol uni. Necha oylik bo'lishi mumkin mana shular? Bular 4 oy atrofida bo'lishi kerak. 4 oy atrofida bo'lishi kerak. Buni narxi bitta obunachilarimiz, ne narx aytingki obunachilarimiz maza qilishsin. Endi mana videomiz ham cho'zilib ketyapti, boshqa so'rayapti. Telefon qilsin 2 million 600 mingdan 700 ming. 2,5 dan 10 millionga to'rttalasi yengil. Bezor aka. Obunachilarimiz maza qilishsin va ishonavering. Keyin 2,5 milliondan. 2 million 600 mingdan telefon qilsa yengil sunnatiga o'tib beraman. Qanchadan o'tasiz? 25 ming o'tib beraman. 25 ming yarashadimi sizga? 50 ming o'tib beraman, Bo'ldi. so'rashma. Barbar aka. 2 million 550 ming so'mdan Arzon Tirs, bo'ldi, tirs. o'ta arzon bo'ldi. Katta shoshing. Ey, like'ni bosib turing deydi-yu. Mashalloh. Ey, arzonchi bola, eshitib turing, bunday qilaylik. Mana shu ikkita ekazakka ish qozib qoldim. Menga nech pulga berasan desa, nech pul deysiz? Masalan dey. 2 million 800 mingdan chiqarib beraveraman. Barbar aka, mana shu ekazakka ish qozagan bo'lsangiz 2 million 800 ming so'mdan chiqarib beriladi. Ana shu ikkalasi ekazak. Bo'ldi, gap yo'q. Shoshiling, yo'masam keyingi partiyalar tamom. Yo'masam 2 dona qo'chqor qo'zini zo'ridan bo'lsa olib boqaman. Yeb ichishi zo'ridan bormi Azamjon degan akalarimizga yeb ichishi zo'r qo'zi qo'chqorlar yetib keldi akalar. Yeb ichishiga bittadan baho berib qo'ying. Udoridan, ey, tikka dumba o'sha zotga arashan qo'chqorni zo'ridan olib boqmoqchimidingiz? Mana aka, yeb ichishini qarang. Quloqochlari uzun-uzun yetib keldi. Mashalloh deb kommentariya bitta yozib keting. Sizga ham aynaqasini olib boqish nasib qilsin. 200 kiloga bo'ladigan variantlardan yetib keldi. Arzonchi bola. Zo'r, bori. Noyob va narxlari bomba. Udoridan yeyishini qarang. Uni qarang. Qo'chqora ikkalasi ham. Mana aka, ikkalasi ham qo'chqor variantida. Vaqt qo'ysa ham bo'laveradi. Dumbalar razrez ekan. Arashanidan ekan o'zi ham. Narxlari bor, portlaydi azizamjon. O'ta portlaydimi axir? Mashalloh aka. 4 million ham yo'q, tushib beraman. 4 million pastida. Pastida. Qanchadan bo'ladi? Bo'ladigan marcha gapini. 3 million 900 mingdan bo'lsa, 100 ming xolosmi? Endi unda azizamjon Ko'proqdan. Ko'proqdan bo'lsa so'rashmaydi, Ha. boshqa narsa bo'lmaydi. Oldim deb telefon qilsa 3 million 800 mingdan kam. 3 million 700 dan. Ha. 3 million 800. Bo'pti, egalasi 7,5 million bo'ladi o'shanda. 3 million 750 dan bo'ladi keyin. Endi. Barbar aka. Hoyt. Oldim deysiz. Barbar aka, aka mana siz izlagan qo'chqorlar. Tirs like bosib qo'ying, dastlabki bepul yetkazib beradi. Giraman nuqson. O'ylanmang, aloqa chiqavering. Xudo xolasa zo'ri. Bo'lmasam keyingi partiya. Keyingi partiya undan ham zo'rlar. Tamom, shoshiling. Azizamjon qo'y zo'ri bor. Hop, Yengil tog'am boqyapman dehqonchilik qo'ylar qarang. dehqonchilig'i mana akalar. Xudo xohlasa Uni qarang. Ushlab qolgan Buni bo'lish qarang. kerak. Bunisi bilinib qolgan variantdan bo'g'ozlik akalar. Mana shunisi bilinib Bunisi qorin sol. 50-50. Bunisi 50-50. Arosat. Arosat. Narxi portlaydi, narxi. O'ta portlaydimi? Cho'zilib ketdi oxirida. Tishini ko'rsatingchi, mana shu ikkalasini ham. Tishini tas ko'rsating. Mana aka, tishi ham udor 8 ta. Unisini ham ko'rsating. Mana. Mashalloh. Sakkizinchi Yeb ichishi sog'ligi udor, xudo xolasa, shu Mana shu gul zo'r. deb tashlayapti akalar, mana ko'rgan O'ta bo'lsalar. zo'r. Xudo xolasa qonunlari ham bilinayotgan variantlar. Bo'ladigan shunday narxda ayting obunachilar. millionga ketaveradi. 3,5 milliondanmi? Ikkalasi 7 million. 7 million. 200 ming o'tib berasiz, xayr qilib berasiz. Ko'p emas. Biz ham dangal so'rayapmiz, videoni cho'zmang, tamom. 3 million 400 ming. Telefon Bo'ldi. qilasan. Barbar aka. Tirs like bosib qo'ying. Bo'lmasam keyingi partiyalar. Tamom, shoshiling. Aka, ikki dona arzonidan izlayverdingizmi? Suv tekin narxlarda, o'sha suv tekin narxlarda qo'zini go'zal variantlari. Uni qarang. Mashalloh. Realni bori sinadi narx. O'ta arzon. Mana aka, Bonus arzonidan. hisobidan. Ko'k to'yidan boqasimi, qorasidan boqasimi, hamma variantidan bor, lekin yeb ichishi zo'r. O'ta zo'r lekin qo'ylar. Ikki dona aka, mana shunisi. Bo'ladigan vey, yeb ichi sog'ligi zo'r. Narigilar 2,5dan chiqardi, buni 24 dan qilib beramiz. 2 million 550 dan chiqardingiz avvaliga. 4 dan aytyapsizmi? 2 million 550. 4 dan. Bularni qanchadan qilib berasiz? 2 million 400 mingdan bir joyga 4 million 800 mingga jo'natib beraman. 2 million 300 dan. Yo'q. Bo'pti, o'tinchi xayr qilib o'zingiz bilib. Xayri bilan birga 2 million 4 million 700 mingga yetib boradi. 2 million 350 dan bo'ladi 2 million shunda. 350 ming. Barbar aka. Aka 2 million 350 ming so'mdan dastlabkasi bepul. Bugunga shular arzonchi bola. Tagi serob Telefon qilishaversin. Umuman o'ylanmay. Bo'ldi, gap akalar, bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, shoshilasizlar, tamom.